issiqxonada pomidorlarimizni hari bilan changlatayotgan bo'lsak, gullarimiz yaxshi changlanyaptimi, changlanmayaptimi, uni qayerdan bilamiz? Uni bilish yo'li oson, gulimizga qaraymiz. Gulimizda kichkina-kichkina sariq tochkalar paydo bo'ladi. Agar gulimiz kam bo'lsa, arlarimiz to'xtatmasdan uni changlatadi. Va o'sha sariq yodli rang tochkamiz ko'payib ketadi. Hozirligi ko'rsataman. Mana bu bo'y gulni olamiz. Yani ko'rasizlar, sariq nuqtachasi bor. Yaqinlashtiramiz, xiralashib ketdi azgina. Ko'rasizlar, yodli rang bo'lgan. Har bitta gulimizda bor, deymi, mana shunaqa yodli ranglarimiz bor. Qisqasi biz o'shanda aniq bilsak bo'ladi, gullarimiz yaxshi changlatganligini, shmel arilarimiz aniq. Video foydali bo'lgan bo'lsa, kimga ulashish o'zingizlar bilasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.